Hop, assalomu alaykum hammaga. Andijon Sharxonga, Sharxon yo'li. Hop, shinamontajlarimiz, балансировка, komplekt. Домкрат, 80 tonnalik домкрат lar. Aeroforce гайковерт, грузовой гайковерт imiz. Berib yuboryapmiz, xudo xohlasa. Hop, apparatlarimizga 1 yil garantiya beramiz. Bizda доставка, установка xizmatlari ham bor. Hop, yana bitta yukimiz bor. Bu Namangan Uchqo'rg'onga грузовой балансировка miz. Bu keyingi laboga Namangan Uchqo'rg'onga chiqarib yuboramiz. Komplekt bitta съёмка qilib qo'yapman. Ular shinamontaj sohasiga oid qanaqa instrument, оборудования lar kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Pastda nomerlarimizni qoldiramiz. Bizni manzil Andijon Bog'ishamol запчасть bozori. Avtoservisga oid hamma instrument, оборудования lar bor. Kelishtirib arzon narxlarda qilib beramiz. Доставка, установка xizmatlarini kelishtirib arzon narxlarda ularni ham xohlasanglar желательно qo'shib yetkazib olib borib beraveramiz.